Bunyodkor jamiyat ko'ngillilari tashkil etgan va o'tkazgan forumlarni ko'rgan tomoshabinlarimiz hozirgi vaziyat 12 ming yillik sikl bilan bog'liq ekanini biladi. Shunaqa bo'lsa ham, hozir yana bir bor qisqacha qaytarib o'tmoqchi edim. Forumlarni ko'rmagan odamlarga esa vaqt topib, albatta, to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun forumlarni ko'rib chiqishi tavsiya qilaman. Olimlarning tadqiqotlari asosida forumlarda ovoza qilinganiday, kundan kunga ortib borayotgan va ko'plab odamlarning hayotiga zomin bo'layotgan ofatlarning asl sababi bu sikl. Har 12 ming yilda Quyosh tizimiga koinotdan kosmik ta'sir kirib keladi. Har 24 ming yilda bu ta'sir yanada kuchliroq va xavfliroq bo'ladi. 2024-yilning dekabr oyida biz aynan mana shunday kuchli va xavfli 24 ming yillik siklga kirib keldik.